Katta opalar yana trendda. Siz nima yeysiz? Ne bir balo yeyman, sen o'zing qazi ayt, belni ovqat qilish kerak. Nusrat. Ey, Nusrat, kim bu? Xolam. Zo'r narsa ekanda. Oo, nima munosabat bilan bu aytariz? Tug'ilgan kunmi, bayrammi? Yubiley. Yubiley? Oo, 40 yoshar yubileyizmi? 18. Ha, 18. Просто ichishni boshlaganimga 20 yil bo'libdi. Man tug'ilgan payt ichish boshlagan ekansiz-da? Samarqand avtotexxizmat avtosaloniga keldim. Syurpriz qilishga. Katta opalar bilan yurish qanaqa bo'lishini bir ko'rib qo'y, jonim. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Travers подарка qilmoqchi edim. 50 foizini to'ladim. 50 foizini 2 yilga 6 protsentdan o'zim to'lab yurmoqchi edim, lekin afsus, bu hali ham qizlar bilan gaplashib o'tiribdi. Ожидания da. Yigitlar, Travers kerak emasmi? Katta opadan подарка.